Ham rahmat. Yaxshi bilim berishdi. Biliminglarga rozi bo'linglar. Ta'lim kursimizni tamomlab, buxgalteriya kasbiga qadam qo'yyapsizlar. Allohim ilminglarni ziyoda qilsin. То есть joyida buxgalteriya, joyida o'sishi mumkin bo'lgan narsa. Chunki so'z beraveraymi? Tayyormisiz? 27 bo'lsin sizga. Omad. Ha? Shu 67 hech kimdan so'ramayapman-u. Xayrli bo'lsin, manfaatli bo'lsin. Nina Olimjon qizi 72 ball. Tabriklayman, Nigina. Ba'zi oxiri xarajat bo'ladi. Списание qilib yuborasizlar-ku. Puxtalik keldingiz, ilmlaringiz faqat yaxshiliklarga xizmat qilsin. Hammanglarni tabriklayman. Olgan biliminglar xarajat emas, investitsiya desam, xalqaro yo bo'lmasa milliy standartlarda oxirigacha boradigan buxgalter bo'linglar. Hammaligiga alohida rahmat aytamiz o'zim nomimdan, guruhimiz nomidan. Biza nafas hammamiz noldan kelganmiz. Bormi? Ilm berishda, bilim berishda hech qachon charchashmasin.